rus tilidan a ikki daraja darslari assalomu alaykum barchaga sizlar bilan yana men zamira

o'tgan va kelasi zamonlarni ishlatilishini biz o'tgan darslarimizda ko'rib chiqqanmiz ехать ездить bu transportda ya'ni o'sha avtobus tramvay metro taksi hammasida ехать bir marta ездить bu doim borib kelish yoki doim boraman o'sha transportda yuraman degan ma'noni anglatadi bunda ham o'tgan zamoni va kelasi zamonini o'tgan darslarimizda o'tganmiz ko'rib chiqishingiz mumkin

biz undan oldin prini ko'rdik kelmoq u ketmoq v kirmoq v chiqmoq za kirmoq va do oxirigacha qilmoq ish harakatni masalan ya завтра pridu, men ertaga kelaman u keldimi On prishol, men doim erta kelaman Ya всегда прихожу рано u doim erta kelardi он всегда приходил рано ketyapsizmi вы

xuddi shunday qilib siz ham gaplar tuzib buni hammasini amaliyotda qo'llab ko'ring ехать ездить ездить o'zgarib ketadi езжатьga buni ham xuddi shunaqa ishlatilishi faqat transportda masalan qachon kelasiz o'sha moskva samarqand qayerdandir когда вы приедете когда вы приедете u kecha keldi samarqanddan например он вчера приехал он вчера приехал qachon ketasiz когда вы уедете u ketib bo'ldim он уехал aynan hammasi transportga urg'u qilganingizda bular bilan ham gap tuzib praktika ya'ni amaliyotda qo'llab ko'ring ana endi pod pot bu nimadir joyga yaqinlashishni anglatadi masalan приближение к объекту который находится на одной территории с субъектом

ko'proq biz buni metroda eshitamiz не подходите к краю platformы deydi ya'ni o'sha poyezd yuradigan joyga o'sha chetiga yaqinlashmang degan ma'noni anglatadi de. или же подойдите к кассе deydi ya'ni kassaga kelinglar yaqinlashinglar masalan bilet sotilyapti sotishni boshladi ma'nosida yaqinlashishni anglatadi мы подошли к преподавателю ya'ni biz o'qituvchini yoniga bordik deb aytamiz biza lekin ma'nosi o'sha yaqinlashdik aynan yoniga borib gaplashib keldik ma'nosida masalan aytish mumkin завтра подойдите ко мне там не знаю в двенадцать ertaga o'n ikkida yonimga keling deyishi mumkin да o'sha keling подойдите ya'ni keling o'sha narsani muhokama qilamiz keyin siz ketasiz ma'nosida подойти ishlatiladi я подошел к кассе и купил билет да я пришел к кассе deb aytsangiz bo'ladi lekin u просто keldim bo'lib qoladida ya'ni taklif qilgandek yoki shu keldim ma'nosi bo'ladi

Подойди больше сен, подойдите с. А на эндо, конечно же, ваш звездный час, вам нужно будет сделать эти задания. Вам нужно поставить подойти или же подъехать. Подойти это пешком, подъехать это на транспорте. Например, машина подъехала к дому и остановилась. Вот. Точно так же делаем и пишем в комментариях. Здесь то же самое. Закончите предложение. Я не Это ваша фантазия, ваш звездный час. Он подошел к нам и, например, и сказал там что-то. Он подошел к нам и поздравил нас. Может быть, Он подошел к нам и поздравил нас.

ухожу aynan hozir ketyapman ухожу doim qachon kirasiz когда вы зайдете u kirayotganida men qo'ng'iroq qildim u kirayotganida men qo'ng'iroq qildim agar ikkita ish harakat parallei bo'lsa да тогда мы берем ходить когда он заходил ya'ni o'sha kirayotganida men qaysidir joyda qo'ng'iroq qilib qoldim когда он заходил я позвонила Следующее давайте. Миньон гекелин. Подойдите ко мне. У кичи Лекельда, Он вчера подошел ко мне. Он вчера подошел ко мне. Точно так же ехать, ездить или же езжать в Бу рада какой приставка сайт. транспорт, метро, такси или же автобус. Масалян, У Москва, Дан, Кельда. Кельде, Значит, он вчера приехал из Москвы. Хорошо. Машина, я не yani мужчина, стоянка, да, чапетта, Значит, машина выехала из стоянки. Выехала чапетта. xuddi shunday qilib siz ham gaplar tuzib izohlarda yozib qoldiring o'zbekcha gaplar yozsangiz boshqa kuzatuvchilarimiz bularni tarjima qilishadi o'zingiz ham o'zbekcha ham rusha yozsangiz ham bo'ladi bugungi darsimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman bugun biz sizlar bilan pod pristavkasini ko'rib chiqdik ya'ni подойти подъехать подошел подойду к предлогi bilan keladi ya'ni yaqinlashishni anglatadi yaqinlashish faqat o'zbek tilida keling keldi degan ma'noni anglatadi pri ham kelmoq pod ham kelmoq bu o'zbek tiliga tarjima qilinadi lekin pri ko'proq aynan taklif qilishda, masalan prikhodite bo'lsa keling bo'lib qoladi podoydite yonimga kelib keting gaplashib olamiz Faqat ma'nolarda keladi bugungi darsimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman agar savollaringiz bo'lsa izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin я надеюсь сегодня вам было всё понятно если вдруг возникли вопросы обязательно пишите в комментариях До скорой встречи, всем пока-пока. довсрko'rishgunchahmaga xayr